Tamam ya, hazır. Başlangıç bahası ne çıkılıyordu bu rasımda? Oza, bunaka suratlarda narkı bir baha var. Bir baha. Bu rasımda ne aks etken? Güller aks etken. Kural mı yapsın ya? Ben kural. Endi çin. Endi yapsın. Doğru yolda aspal geçe. Kim 187 de sana. Kim bollarda avtobüs kili yaptı dese toktataman. Buluk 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 kılıp. Hani çöküp git yap. Ben de Gülera'nın üstünde yatıp da uzundan gitip bak baktım. Çukurarken idişte oğlar borarken sınavlar. Ya lan kitaptan bu gelişiyordu, sistemada ikilası yoğunu yaptı. Ben de sınıp gitti mi bilmiyim, ben düşüp gittim ki. Şimdi kavurgan bile uşak oldum da doğrularım kalitişte çıkıp düşüp gitti. Utken yeli sardı orakım oldu, adamlara gelip, büyüge haracatlar hop gelip. Onlar ki kimler o gibi işte. Onlar ki Ahmet. Avvalan bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli Oxun vlog kanalini barcha ashaddiy muxlislari, hurmatli obunachilar. Mana kech bo'lishiga qaramasdan tinganimiz yo'q. Bugun 3-chi murojaatga mana yetib keldik. Xabarlaring bo'lsa, bundan 5-10 kun burun mana shu Azizxon ukamiz, ya'ni Azdiyaz media kanalida bir ko'zi ojiz ayol haqida videorolik ketayotgandi. Azizxon shu blogerlarga murojaat bilan chiqqandi. O'sha kuni biz finaldan 3-4 gün oldim boruvdik uylariga. Oltariqqa borgan edik. Ana shu videodan so'ng bizi Oxunov jamoasini bir a'zosi, ya'ni hammalaringiz taniysizlar, hozirda Sirli vlog kanalining admini Jasurbek do'stimiz to bu ko'zi ojiz ayolga uy topilgunga qadar mana shu yerda kvartirasidan joy bergandi. Hozirda shu yerda istiqomat qilyapti. Endi hozirgi kunga qadar Azizxon mana shu videoni yoritib kelayotgan kundan beri kartaga jami 500 dolardan ziyod pul tushdi. Buni atchotini bugun kechqurun Aziz Media kanalida beraman, portfeliyda berib beraman, rublda berib boraman, xudo xolasa. Endi shunga Azizxon yana bir iltimos bilan chiqdi. Xudo xolasa bir surpriz kutyapti. Endi avvalo xudo, endi harakatimiz ham shu mana shu qizchalarni, mana shu opamizni uylik qilish. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlar degan umidda biz hozir kiramiz. Opamiz bilan gaplashamiz, suhbatlashamiz. Qanaqa holatda yashayapti, sharoitlari qanaqa, oziq-ovqatlari bormi, yo'qmi? Bu haqda albatta ozgina videorolik tayyorlaymiz. Albatta videolarimizga befarq qolmaysizlar degan umiddamiz. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli Oxun vlog kanalini qadrli obunachilari, mana Dilmurod akamiz ham finallarni topshirib oldi. Bu juda ham chiroyli final bo'ldi. Endi ayrim sabablarga ko'ra finalda chet davlatdagilar O'zbekistondan ko'ra ertaroq ko'rdi. Albatta juda ham bir o'zigacha final bo'ldi. Konsert dasturlariga boy final bo'ldi. O'zimiz ham ko'rib rasa havas qildik ekan. Xudo xolasa inshaalloh bizga ham shunaqa finallar topshirish nasib qilsin. Kattakon rahmat sizga ham biroz iltimosimizni yo'q demasdan kelgan uchun. Endi to'g'risini ham aytish kerak, bu haqiqat tan olish kerak. Bizning kanalimiz ozgina auditoriyasi kichkina kanal, qolaversa shu bloklangandan keyin YouTube'da algoritmi shunaqaki statistika degan narsani juda ham tushirib yuboradi. Misol uchun mana bu bola menga obuna bo'lsa, men video qo'ysam yetib bormaydi. Bu shunaqa tartib qoidasi bor ekan. Shuning uchun ozgina o'xsab turibmiz. Shu akalarimizga kattakon rahmat. Bir og'iz iltimosimizni hech qachon yo'q demagan. Agar qana xizmatlar bo'lsa biz ham xizmatdamiz. Endi jigar jigarga shunaqa mahal asqatmasa
bo'lmaydi. Mani dadam rahmatli ko'p gapirardilar, azizlar. Shu do'st qachon do'st bilinadi? Bu haligi o'yin, kulgi, ba'zan jamchida emas, eng og'ir kuningda yoningda turgan do'st haqiqiy do'st hisoblanadi, dedi. Endi men o'sha sizni taniganimdan beri unda student edingiz. Unda umuman ha, bu sohada ishlash bizni miyada ham yo'q edi, bu planda ham yo'q edi. Endi taqdir taqozosi bilan shu sohaga kirib keldik. Biz Azizxon bilan qarib 20 yilga yaqin bo'lib qoldi tanishganimizga. Aka-uka biz bir-birimizni juda hurmat qilamiz. Azizxon juda ham odobli bola, endi oldida erkalatib olmay. Avvalo ota-onasiga rahmat, shunchalik farzandni dunyoga keltirib tarbiyalab qo'yganligi uchun. Chunki Azizxonda juda ham ko'pchilik mana o'zimni kanalimda ham mana yozishadi. Odobiga malades deyishadi. Ayniqsa shu obunachilarning ichida Marg'ilonlik ona juda ham yaxshi ko'radi Azizxon. Juda ham ko'p so'raydilar mendan. Azizxon yaxshimi? Azizxon yaxshimi? Azizxon Marg'ilonlik ona mana sog'. Assalomu alaykum Marg'ilonlik ona. Oqayoq qo'shib yurib. Qolgan obunachilar xafa bo'lmanglar. Hammalarni yaxshi ko'ramiz. Yaxshi hamsizlarmi biz bu? Xo'p, endi azizlar maqsadimiz bitta. Shu oilani ham bitta gbdgdish degan bitta chinoyli final qilish. Maqsadimiz shu. Chiroyli tarzda bir yorug' kunlarga olib chiqish maqsadimiz. Bu yigit Dilyorbek, tanisizlar, hozirda mana shu Murovat TV kanalini admini hisoblanadi. Assalomu alaykum, yaxshilar. Ohono blog kanalining ashaddiy obunachilaridan barchalarga ob-havo sovuq bo'lishiga qaramasdan go'zal bayramona kayfiyat tilaymiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Barcha akalarimizga qo'shib, bizniki Murovat TV auditoriyasi ba'dizidan ham ba'dizidan ozgina xudo xolasa qo'llab tursanglar. Bitta narsaga e'tibor beringlar azizlar. Bu student o'zi sohasi medik, ya'ni bolalar shifokori o'qiyapti. Xudo xolasa umidimiz katta bu yigitdan. Inshaalloh kelajakda shu bemor kasallarga xolisona chiroyli xizmatlar ko'rsatadi. Hali na qarilarda mana shu chehraga qarab kasal odam tuzalib ketaveradi mana shu bolalar. Alisher pas. Mana shundaydi. Shunday qaragan odam tuzalib ketaveradi. Ayrim qo'shtirni ochdi doktorlar. Tipajni olinglar. Tipajni o'g'illanglar. Xullas kiramizmi bo'lmasa? Tanishtirmadingiz-ku? Yo'q, mingta bo'lsa. Ikkamiz hali surpriz. Xo'p, bo'lmasa sizlar kiramiz. Albatta opamizni bir hol ahvol so'raymiz. Inshaalloh o'sha umidimiz, niyatimiz katta. Shu oilaga ham bir chiroyli quvonch ulash maqsadimiz. Qo'ldan kelgancha shu yordamingizlarda ayamaysizlar shu oiladan degan umiddamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bola spishkalarini o'qib borganingizda xolasmi? Studentni o'qib qo'yman, ochib qo'yaman. Endi otamiz baribir ko'chaga chiqish kerak, amallab chiqib tushyapti. Sizlar xabarlaring bor, muammomizni farzandlarga ham ko'zlarida nuqsonlari bor. Juda chiqishga qiyin holat. Diling diling qisi eshitdi. Diling diling eshitdi. Qo'yamchammi? Yo'q, chaqichka. Bu shahzoda o'chirdi. Assalomu alaykum. Nima bo'lmasin? Mumkinmi? Mumkinmi? Mumkin. Kerakmi? Rassom o'zimiz. Rassom. Bu hali auksionga shu qizdirasizmi? Hozir o'sha auksionni ko'rsatamiz, ko'rmaysizlar. Quyonim, quyonim, ne bo'ldi? Kasal o'xshab yotib olding. Haqiqatda kasal. Tur o'rningdan, qarsak, tur. Mana kelishda xohlaganingni tanlab ol. Yashil. Ye, quyonxon. Assalom. Assalomu alaykum. Ey, tanimaymizmi? Assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalays qizim? Yaxshi. Nima qilyapsiz? Ha? O'ynayapman. Tufayga o'ynayapsizmi? Ona qizim, qalaysiz? Yaxshi. Yuribsizmi? Ha. Qatlarga bordingiz bugun? Maktabga. Ovoz berib turaymiz sizga, gapiring. Qatga bordingiz bugun? Maktabga. Maktabga bordingizmi? Necha sinfga bordingiz? Nolavoy. Nolavoyga bordingizmi? Necha oldingiz bugun? 5. 5 oldingiz. Xo'p, nima dars o'tdilaring bugun? Nima haqda o'tdilaring dars?
Tog'iz tanidingizmi? O'tgan safar keldi-yu. Tanidi, qo'yofona. Men ash tog'am yaxshi ko'radim, yaxshi ko'raman. Keling, opa. Yaxshimisiz? Seni Shahzoda mo, ayasi qo'lidan ushlab o'tkizgan opa. Mana, ushlab to'xting, o'yna endi. Jitcha yop turaman. Qo'yonim, qo'yonim, tek turing. Opa, yaxshimisiz? Ha, sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha. Tinchmisiz? Ha. Kelinglar, endi turing. Bolalar, sizlar do'stlaringizga yordam berib, shuncha bolalarimni xursand qildinglar. O'zingizlar ham xursand bo'ldinglar, sog'-salomat bo'linglar, umringizlar uzoq bo'lsin. Allah hepten. Kız yaşı mı Mustafa? Yaşı. Sağlık kız yaşı mı? Hakkı var ki geldiniz? Magazin geç kolik. Su top gelip anı. Pişirip edip yurt al yaptı. Kıyonca. Hı. Maşkalette uzuz var ki geldiniz hazır. Bollar o var işte. Ha, bollar iz uzu abaradı uzlar hap gelişerdi. Hı. O kızlarımız azı kuradılar ha? Ha, cici kurşadı da zirinalar kas. Hı. Bunu davolatishlar nima bo'lyapti endi? Davolatishga nima? Baxtiyor akaga men 3-chi banisa bor-ku, bitta. Nimada? Detski banisada, glaznoyda, nima bo'lsa, vaqtlari kelsa lechenada yotishadi. Bo'lmasam tabletka bilan sirop, shunaqalar yozib berishadi, joyi yo'q bo'lsa, palatalar sovuq bo'lsa. Nima qilishadi? Detski qilib berishadi. Anaqa qilib lichena qilib chiqarishgandan keyin. Tomir qurishi bordi, o'shanga operatsiya qilishdi, iloji yo'q deyapti. Agar Toshkentga olib borib lichena qildirsak bo'larmikin deb o'zim bora olmaganim uchun mablag'im yo'qligi uchun. Samiglarni hozir turgani uyingiz bor. Hozircha vaqtincha bo'lsa. Avvalo Jasurbekka rahmat. Rahmat, men boshpana berishdi. Maktabga borib kelishyapti bolalar. Hozir maktabga yaqinmi shetdim? Ha, oldi avtobusga chiqib, keyin 5 ga chiqib, nima, tekstilda Boston ko'chasida da shunga borishdi. Hozir kim chiqarib boradi bularni maktabga? O'zlari chiqyapti, men chiqsam qaytib kela olmaymanda. O'shanga ikkalasi o'zi chiqib. Hozir shu holatda ko'zlarida nuqsonlari bor, o'zlari chiqib ketadi. Ha? Chiqib yo'q-da. Osonmas, osonmas. Dardingizni tushunyapman mana. Biz ham qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Endi Alloh rozi bo'lsa mana juda ko'pchilik e'tiborlariga tushdilaring. Xudo xolisi hammasi yaxshi bo'ladi. Siz o'sha o'ylagan farzandlaringizni o'zingizni uyingiz bo'ladi, Xudo xolisi. Ilohim. Inshaalloh mana shu o'zingiz yangi uylaringizda chiroyli hayot kechirasiz. Avvalo Xudo mana Xudo xolasa shifo bersa Xudoim farzandlaringiz sog'ayib ketadi. Hozir nima degan doktorlar? Qizlaringiz. Glaukoma, shuna o'rischa gapirishadi, uncha tushunmayman-u. Qon tomir qurishi bordi. Umid bormi, yo'qmi? Nima deyishgan? Ya ko'rishga umid yo'q. Diganingiz bilan ham telefonlashib turibsizmi? Men bugun ertalab gaplashuvdim diganingiz bilan. Siz o'ylab yig'ladilar u kishimi. Albatta bir narsamizni yo'qotib qo'ygandek bo'ldik ketgandan beri. Avvalo Jasurbekka rahmat mana. Uylardan joy beribdi. Deb rosa gapirdi. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi hammasi. Faqat yaxshi narsalar haqida o'ylab shu farzandlaringizga chiroyli tarbiya bersangiz bo'ldi, inshaalloh zo'r bo'ladi hammasi. Qanaqa uyingiz bo'lishini xohlaysiz? Oddiy bo'laveradi. Sizni qiynayotgan nimalar bor? Gaplaringiz gapiring opa. Bolalarim xursand bo'lsa bo'ldi. Yeah.
Toyib toyib yig'lab oling bu. Chiqarib tashing. Mana shu g'amam sizni anchagina mana shu tushkunlik ham sizni orqaga tortkizadi-da sog'lig'ingizni. Buna qilib tushkunlikka tushib, nima qilayekin, nima o'ylayekin, nima qilib o'ylasangiz o'zingiz-o'zingiz yeb qo'yasiz. Ertaga bu qizlarning kelajagi bor. Siz mana shu qizlar uchun ham sog'lom yurishingiz kerak. Ona qizi. Oziq ovqatdan nima kamchiliklar bor? Bor, olib kelib berishdi bolalar. Olib kelib berilmaymasmi? Oziq ovqatlar ham bor. Pastda birinchi qavatda bir qo'shni ham xabar olib turibdi, Alloh rozi bo'lsin. Endi xudo xolasa nima kamchiliklari bo'lsa so'rab surishtiryapmiz. Rahmatullo aka o'zini o'zi shogirdlari bilan xabar olib turibdi. Mana Dilyorbek shetda xudo xolasa bolalarni o'qishlariga xabar olib turadigan bo'lgan yaqinda bir-biriga. Ularni siz Dilyorbek anaqada? Ha, Dilyorbek. Tekstingizda. Siz o'qishingizga yaqinda. Endi imkon qadar nazoratda. Nima desa nazoratda bo'lib turibdi. Endi bu domam yaxshi domam ekan, qo'li qo'shnilar yaxshi ekan. Kattakon rahmat deymizlarga. Endi baribir o'zini vatani bo'lgani yaxshida. Qachongacha necha yil yurdingiz opa? 14 yil yotoqxonada turdim. 14 yil. U gapirishga oson, 14 yil. Endi Dilrot aka bitta o'rinda shu gapki, to'g'ri arzon kvartiralar bor. Oddiy misol mana Yozyovon bilan kvartiralar narxi o'zingiz bilasiz. Misol 4000, 5000 ga yaxshi bitta dom olsa bo'ladi. Lekin uyatdan domaganimizdan keyin bu bolalarni o'qishi maxsus internatda o'qiydi-da bular. Oddiy maktabda o'qimaydi-da. Ko'zi ojizlar maktabida o'qishadi. Shuning uchun ham oltariqda ham muxlor yopamiz uyda qancha bo'lsa ham turaverardi. Bu bolalar ularni quvonchiydi. Faqat maktabi qolib ketmasin. Ustozlarga telefon qilishdi. Iloji yo'q, shu yerdan dom olishimiz kerak, juda ham qimmat. Farg'onani bilasiz. Farg'onaning markazida-da. Endi iloji bo'lsa maktabga yaqinroq joydan bo'lish kerak-da. Maktabga o'sha muammo xolos. Bo'lmasam-ku, bo'lmasa o'qib ketaverardik. O'qib ketaverardik. O'zimiz qaramog'imizga olardik, lekin maktab. Do'g'risi yaxshi bo'ladi hammasi. Ha, bo'lmasa. Birinchidan orzular amalga oshyapti. Mana Shahzoda xonni birinchi orzusini endi kichkina orzusini amalga oshirdik. Men siz efirizda ko'rdim, onajonlarning rasmlari bo'lgan ekan, qamish va arqusunga qo'yilgan. Obering. Ancha divanni ko'ringcha. Yo, bu eng yaxshi ko'ring, eng qadrli suratimda endi. Mana azizlar, men ko'rsatishdim. Ismlari kim edi? Shahzoda xon, ha? Shahzoda xon mana rasm chizishga qiziqadi. Bu Shahzoda xon garchi mana imkoniyati cheklangan bo'lsa-da mana shu darajada mana onam deb rasm chizibdilar. Boshlang'ich bahosi necha pul edi bu rasmni? O'zi bunaqa suratlarda narxi bebaho bo'ladi. Bebaho. Boshlang'ichlar mana shu oila uchun 200 dollar qo'yganmiz. Endi bu kimoch savdosi auksion. Narx ko'tariladi endi. Bu qaysi bir nima deydi? Bu sizga rasmlarni qaranglar. Bu nima bu? Tarozi, adolat tarozisi. Nimasi? Adolat tarozisi. Adolat tarozisi. Mana O'zbekiston bayrog'i, mana adolat tarozisi. Buni ham o'zingiz chizganmisiz? Bunda nima aks etgan? Bunda nima aks etgan? Bu qovoqni ustida turgan kichkina olmachalar mana yerdagi ketgan. Bular nima? Bu qovoq shalg'amni baraklari. Bu chi? Bu osmon. Osmon. A shuncha masofadan yaxshi ko'radi-da. Qancha? Hozir mana o'zi. Mana uni ko'rasizmi? Ha? Ko'ryapsizmi? Ha? Qara. Qara ko'ryapman. Endi chi? Yaxshi qaramas. Nima bu rasm? Mana ustol ustida turibdi. Mana bu atirgul. Bakalchani ichida. Bu rasmda ham o'zingiz chizgansiz, ha? Bu rasmda nima aks etgan? Gullar aks etgandi. Ko'ra olmayapsizmi yaxshi?
Alxarar oxudum. Endi chi? Endi yaxshi. Mana bu tuproqlar, mana bu tuvagi, bariklari. Malajet qizim. Bu kim edi? Bu qish malikasi. Bu quyonchaku? Yo'q, quyoncha emas. Ha? Bu nima? Malikasi. Bu qor bobo. Qor odam. Qor odam. Malajet. Mana shu rasmlarda hammasini siz chizganmisiz? Shahzoda Qurbonova mana. İkinci o'rinda olibdi konkursda. Mana shu rasmingiz? İkinci o'rinda konkursda e'lon qilishdi. E'lon qilishdi. Onamın rasmını uzun çizgen bende. Yani kol rengi çizgen. Bu kadırlı rasımlığı üçün. Yani bunu yan ne dedi? Şu, bana şu öyle işletemiz diyen maksatta başlangıç narkını $200 deyip ilan kıldık. Yani ne dedi? Şu agen abonacımız giyen bir istelik yok koyadı ve birinci nabatta bana şu öyleni orzularını amalga oshirishga katta qadam tashlagan bo'ladi. Bu Shahzodaxon qizimizdan aslida esdalik uchun. Lekin bu onani simosi menimcha bebaho bo'lsa kerak, o'zini tasavvurda chizgandi. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi qizim. Mana siz xudo xolasa ayingizni orzularini amalga oshirasiz. Endi nima deymiz? Yangi loyiha Shahzodaning orzusi boshlanadi, deymi? Shu quyonchaning orzusi. Ha, ona qizim. Tishni necha pulga sotdingiz? Tish qani? Mana tishni ham sotib olamiz, yuring endi. Balla qizim. Tishlari tushyapti. Erka toy. Quyonchada, o'sha quyonchada. Yana qanday gaplaringiz bor, opa? Ayaja. Bizda tishim. Tishyapti, chekada. Kelin chi quyoncha mani yonimga kelin chi qizim kelin. Kelin ona. Kelin o'zingiz. Opa yana qanday gaplaringiz bor? Gapiravering, tortim men. Uyimiz bo'lsa, bolalar maktabga borib kelsa, xursand bo'lsa bo'ldi. O'z kechqurunlar qiynalmaysizmi? Yo'q, bolalar bor. Misol bolalar uxlab qolgandan keyin ham biror yoqqa chiqmoqchi bo'lsangiz, uyg'otasizmi kechqurun bolalar? Yo'q. Tashqariga chiqmaymiz, uyda ichida arentir ovoldim. Bo'ldi, o'rganib oldim. Hozir mana shu turgan chap tomoningizda nima bor? Bu tomonda televizor. O'rtasidachi? O'rtada stol turadi. Nari chekkada nima turibdi? Bu tomonda? Ha. Bu tomonda televizor, televizor yonida anaqa pechka bor, javon bor. Bitta nima arentir olsam bo'ldi, yuraveraman. Faqat qo'limizda sezib yuramiz-da. O'sha nima belga qilib olamiz, bo'ldi. O'shanga qarab yuraveraman. Devorlarni ushlab ketaverasiz. Endi aytga buyurmas, hojatga chiqib kelishingiz qanaqa bo'ladi? Ha, uni ham eshigi shunaqa belgili ekanda, bunday burilishda birinchi eshik. Va siz o'rgatdingizmi? Ko'rsatdim. Bitta narsani aytibdi-ku. Qizlarini asfaltdan o'tkazib qo'yishlarini oldim. Qanaqa qilib o'tkazardingiz? Qizlarni maktabga jo'natayotganda nima asfaltdan o'tmasdan avtobusga chiqarib yuboramanda, avtobusni to'xtatib beraman. Nima qilaman? Hassa bilan sanab boraman yo'lda, yotoqxonadan borardim. To'g'ri yo'lda asfaltgacha. Keyin 187 ta sanab, keyin bolalarda avtobus kelyapti desa to'xtataman, chiqarib yuboraman. Bolalar kichkinaligi uchun to'xtamaydi avtobus. Keyin nima asfaltdan o'ta olmaymanda, bular ketsa bular bilan o'taveraman, keyin o'zim o'ta olmayman. Shuning uchun nimaga vokzalga borishadi, vokzaldan o'sha tushmasdan qaytib kelishadi maktabga avtobusda. Shu hassada 180 ashun bilan orqaga qaytaman. Keyin o'sha 180 ta yursam o'sha eshik ro'parasiga kelgan bo'laman deb keyin burilaman. Burilish bor yotoqxonaning eshigiga. Keyin ashdan kirib kelaman, ba'zi adashib qolaman. Endi ertalabda hamma uxlayotgan bo'ladi-da.
Nima soat 7 yarımlarda çıkamız. 8'ge bor ulgurishi uchun vokzalga borsa necha vaqt ketadi? O'shaning uchun necha vaqtliroq chiqaman. Nima, adashib bo'lsam devorlar ushab yetib olaman, qo'shnilar uyiga borib bo'laman ba'zi shunaqa. Ariqlarga borib bo'laman. Keyin asfaltdagi semontlik uchun nima, yer ichiga kirib ketmaslikka harakat qilaman-da, agarotlarda ichi bor, ashu yo'lda yo'lichi bor. Aşını topu koran. Yıkılıp, kokulup çıkan küllerizden bugün mü? Haa, arıqa düşüp gitken ama maşine gelip oldu tamamımdan Gülirano bilen bir günü nümege abitlerge o katke narsa o gani getirsem katta arıq vardı, şey yotakhanan yanıda. Nüme arıq da aldıge kip o gene kem biz kim Gülirano bilen getirdik bağdan katta maşine kip oldu, yükü maşine iken kim Gülirano maşine gelip yaptı dedi. Ayağımda bitti koysam arı var eken de arıqa kirip gittim. Buluk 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 kılıp hani çöküp getirip ben de Gülirano üstümde yatıp da özümden getip hoppa. Gülirano turin turin de bunu turgızıp sudan çıkarıp tepeye çıkarsam Gülirano bana tortu yaptı. Yo tepeye çıkarmaya özüm çıkıp alamadı bikin turbalarda uşup çıktı. Çukur eken idişte oğlar var eken sınırlar. Ayağlarım kesme o. Birinci yılda savaşıyorum. Kalıdoske düşüp etkenizde kızıl alınmayın. Kalıdoske düşkenimde ben su çeçe boğdu da ikelesem. Kitaptan bu gelişiyordu, sütüme de ikelesi yonu yaptı. Aptikege borup doğruna okuyasam. Maşine kep kalıdı. Benim ayağımı koyuvarıp ben kalidesi bırakken de çekildi. Kiyen üstügem de naka kartondu mu? Nali faner bula diyor. Şuna kapı koyuşken eken de sınıp gitti mi bilmiyim. Ben düşüp gittim kiyen. Bunda kavurgan bulan uşak buldum da doğrularım kalidesi çeke düşüp gitti. Kiyen erkeler iki tas gelip çıkarıp koydu kiyen ki o. Skori gel. Çıkar varamız dedi yok dedi. Bollar üyde dedi. Şarjı korkmaz. Daha orası hangisi yakışık oluyordu ki? Yakışık narsalar hakkı da öyleyim. Bundan bir hayır bu. Bundan. Daha orası yakışık insanlar ki öpüsler. Hiç kaçamam da köçede kalmıyorsunlar. İnşallah şu yakışık insanlar da kuma gidip tez günde bir orzularınız amalga oshadi opa, xursand bo'lasiz. Faqat duo qiling, faqat duo qiling. Chin ko'ngildan duo qiling, sizniki javobi. Xo'pmi qizim? Shahzodaxon, siz ham shu tog'ingizlarda, xolingizlarda faqat duo qiling, xo'pmi? Bo'ladi. Ha? Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. O'zlaringni uylaring bo'ladi, xudo xolasa. Xudoim beraman desa hech nima emas opa. Rahmat. Xudo xolasa ertalab, ertalabga bir yangilik eshitishimiz mumkin. Opa yangi uylar muborak bo'lsin deyishiloyim, ertalabga bizga nasib qilsin. Inshaalloh. Hammaga ham osonmas yordam berib qarab, 14 yildan beri hech kim e'tibor bermagandi. O'tgan yili Sardor Rahmonda odamlar kelib uyga xarajatlar olib kelib, bolalarga kiyimlar olib kelishdi. Ularga ham rahmat. Hali. Hali bu qizchalar bizni jannatga olib kiradi uni. Ha? Qo'llarimizdan yetaklar ba'zilar. Bayis to'yxonasiga kelishgan ekan. Bitta opa boring. Mana shu yerda yordam berishyapti ekan. Yürek amri nima Sardor Rahimxonda odamlar narsa berishyapti dedi shuda keyin bordim avtobusda bordik nima uy kerak edi yotoqxonada nima remont boshlanyapti desam nima xarajat tarqatyapmiz moshinangiz qani dedi shuda moshinam yo'q desam o'zlari moshinada olib kelib yotoqxona ijarasigacha to'lashdi. Rahmat ularga.
Umumiyyətlə. Bəyəqə keçidərimiz azlar. Videolarımız gibi bir fark qalmaysalar, mənə şu qızalaqlarda keləcək üçün, arzuları əməlgə aşış üçün, kim cənnətdən ümidi var bulsa, oyləyəmək ki, mənə şu videolarda bir fark qalmaydı. Qoldan keygəncə, imkanların dərəcəsində, avalı mənə şu Balıcan Dünyası Xayriyyə Fondu rəhbər, rəhmətləkəm gəl, mənə şu işgə baş buluyduk gəl, mənə Aziz xan gəl. Qalı versə, mənə şu ailəgə yaqından yordan bərgən bərçə-bərçə yaxşı insanlar gəl. Şu fırsatdan faydalarım, mənə şu Yürək Əmrə, yəni Acırlığa xası rəhbəri, Sardar Rəxm xan. Qalı versə, mənə şu bərçə camadaşlar gəl, uzunmizi çiksiz, minnə darçılıqlarımızı bildirəmiz. Ölemək ki, tez günlərdə bir çıralı xəbərlər bilən günləyiz alışıqa xərəkət qılamız. Doğrusu, bundan bir an geçidəlim. Sağ olun, salamat bol ilə. Kəngi videolarda görüşün ki, xəmin xəbərlər. Xəyər edin. Bütə dua qılın. Eyvah, xəmin. Amma, məngə yordan bir gələr. Omadlarını versin, xurçan bolisin. Mən niyətlisə, niyətləri qeytsin. Oylə azolarını boş bulub. Soq salamat bulub, nurlar uzaq bulsun. Amamız niyətimiz qeyətliyik. Ay, sağ olun. Rahmat.